Uzoq yillik urushning jabhasi. Afg'on askarlari Talibonga qarshi shafqatsiz jangga kirishganlar. Kobuldagi oliy qo'mondon prezident G'ani xotirjam. U jang maydonidagi harbiylariga qo'ng'iroq qilmoqda. Bir necha kun oldin NATO ittifoqchilari Afg'onistonni tark etmasligini ma'lum qildi. NATO qarori tinchlik jarayonini boshlashga, hozirgi va doimiy bo'ladigan tinchlik eshiklarini ochadi. An enduring, just and lasting peace. Is it a question of months? Bu oylarga cho'ziladimi yoki yillarga? Chunki NATO hozirligi va havodan dastak o'ta muhim. Bu urush shiddatiga bog'liq. Talibonga boshpana berayotganlarga mening mujdam shuki, Taliban bilan to'g'ridan-to'g'ri gaplashing. I was interested you said you had many options now yes. That so could President G'ani Oq uydagi yangi sherigidan mamnun. Joe Biden ma'muriyati G'ani inkor etilgan o'tgan yilgi AQSh Taliban bitimini qayta ko'rib chiqmoqda. I'm delighted. Men o'rtamizda kechayotgan muloqot tabiatidan xursandman. Bu o'zaro manfaat, o'zaro hurmat va ishonch muloqoti. Qiyin qarorlar qabul qilishga to'g'ri keladi. Amerika urushi tugadi. Kelishuv xorijiy qo'shinlar 2021-yil mayida Afg'onistondan chiqib ketishini nazarda tutadi. Lekin Amerika Taliban o'z so'zida turmadi, Al-Qoida bilan aloqasini uzmadi deydi. It is time Taliban va dastaklovchilari urushni qo'zg'ashga qanday harakat qilgan bo'lsalar, sulhga ham shunday istak bilan yondoshdilar. As they've demonstrated in seeking conflict. Taliban aytadiki, sizning 5 yillik muddatni oxirga yetkazish qaroringiz tinchlik jarayoniga to'siq bo'lyapti. Qanday muqobil yo'l bor? Mening mezonim bitta, saylov o'tkazish. Erta saylovchi. Elections. The republic saylov. Respublika tizimi odamlarning irodasiga tayanadi. Keyingi hukumat legitimligi aniq bo'lishi kerak. Bu Afg'oniston xalqining xohishi bo'ladi. It has to be the will of people of Afghanistan. Lekin bu narsasining 5 yillik muddatingiz oxirida bo'lishi shartmi? Yo'q. Demak, oldin ham bo'lishi mumkin. Agar sharoit imkon bersa. Buni muhokama qilishga hali vaqt erta. Lekin hamma shu haqda gapiryapti. Hamma gapirayotgan bo'lsa, har bir odam erkin. Buni mintaqa davlatlar rahbarlari, muxolif siyosatchilar ham gapirishyapti. Gapiraverishsin. Washington o'z qo'shinlari bu yerda keragidan ortiq qolishini xohlamaydi. Bu urushga yakun yasash bo'yicha hamma tomonlarga bosimni kuchaytiradi. Bu yil yo tinchlikka erishadigan yoki undan mahrum bo'ladigan yil bo'ladi degan gapga Afg'on prezidenti ham qo'shiladi.